Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, G'ulakan do'st televideniyasining mehr ko'rsatuvi yana sizning qalbingizga va xonadoningizga kirib bormoqda. Azizlar, dunyodagi eng bebaho narsa bu Alloh tomonidan berilgan asosan mehr hisoblanadi. Mehr muhabbatimiz bor ekan, o'z yaqinlarimizni yo'qlayveramiz, ularni qadrlayveramiz. Mehr ko'rsatuvi orqali o'z yaqinlaringizni yo'qling va ularning qalbini zabt etib boring. Ko'rsatuvimiz orqali biz bugun Mehrobod shaharchasida istiqomat qiluvchi Jumagul ayani 67 yosh bilan samimiy tabriklaymiz. Barchamiz birgalikda ayaxonga quvonch shodlik baxsh etamiz. Aziz teletomoshabinlar, mana biz Jumagul aya xonadonlariga yetib keldik. Hozir hammamiz birgalikda oila a'zolari, farzandlari, shirin shakar nabiralari nomidan samimiy tabriklaymiz. Asosan bizga Nizomjon aka va Surayyoxon murojaat qilganlar. Ular nomlaridan mana shu chiroyli guldastani va shirinlikni taqdim etamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Hammalaring yaxshimi? Navruz bayramlaring bilan tabriklaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Jumagul aya qanilar? Ayajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Sog' salomat bo'lib, bahorday ochilib, mashxonadoningizga fayz bag'ishlab yuring. Hamma oila a'zolaringiz, farzandlaringiz, shirin-shirin nevaralaringiz nomidan chin ko'ngildan tabriklaymiz. Masha chiroyli atirgulni men o'zim sizga o'xshagani uchun tanladim, ayajon. Qabul qilasiz. Rahmat. Siz ham kundek o'rgilib yuring. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizni 67 yoshga kirdilar onajonimiz deyishdi. Nizomjon aka bilan Surayyoxon bilan gaplashganman. O'shalar nomidan yaxshi niyatlarni qabul qilasiz, ayajon. 67 yoshga kirdingizmi? Yo, rostini aytding. 57 ga kirgansiz. Allohga bilsin. Yo'q ko'rdingmi? Ballarimni boriga shukr. Sizam sog' salomat bo'ling, yuxlaganingizga mana Allohga behisob shukr. Hamma o'g'il qizlarim, kelinlarim, kelinlarim emas, qizlarim. Alloh menga 3ta farzand bergan, o'g'il farzand. 3ta farzandda orqasida 3ta kelinim bor. Allohga behisob shukr. Kelinlarim kelin emas, qiz. Kecha kunduz xizmatimda. Bundan man albatta xursandman. Buni sharafatiga hammasiga xo'jayinimlarni nimalari ko'p bo'lsa kerak. Hissalari ko'p. Shular tufayli men shukrlarga yetishdim. Behisob shukr. Endi onajonlarimizni oilamizda o'rnilari alohida bo'ladi-ku. Onajoningizga eng yaxshi tilaklaringiz. Tilagim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Shu bosh bo'lib xursand baxtli yo'sizlar. Rahmat. Endi har birimiz yoshligimizda onajonlarimizni xafa qilamiz, ko'yitamiz. Shu shunaqangi holatlar bo'lganmi sizda ham yoshligingizda? Yo'q, islomayman. Shunchalik bamani bala bo'lganmisiz? O'xshaydi. Allohga bi'sob shukr. Yo'q, islomayman. Islomayman. Yaxshi ko'raman deb aytganmisiz? Ha, aytganman. Yana aytaman, yaxshi ko'raman. Siz endi kelishingiz bilan sizni alohida ta'rifladilar-da katta nevaramga boshqacha mehr berganman deb. Bugun endi buvijoningizga eng yaxshi niyatlarni siz aytasiz. Ochajon tug'ilgan kuningiz bilan yuzga kiring, bizni baxtimizga sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman ochajon. Bugun umr yo'ldoshingiz Jumagul ayaning tug'ilgan kunlari. Hamma tilab bildiradi-yu, bugun sizni bildiradigan tilalaringiz boshqacha bo'lishi kerak. Yaxshi niyatlaringiz. Ay, mana ballarning baxtiga iloyim yuzga kirsin. Yuzga kirsin-da, endi misol uchun nima demoqchiydim. Yuzimdan chiqib qolganlar. Hayajonlanmayapman-da. Mayli, hammalaringni mana shu Navruz bayram bilan muborak etaman. Mana televideniya xodimi sizlarga ham katta rahmat. Bayramlaringiz qutlug' bo'lsin. Mayli, rahmat. Endi ayol kishini hamma qiyoslayman. Yaxshi ham ta'rifimga shu. Yaxshi bo'lar ekan mana, Xudoga shukr, mana 50 yil. 50 yil mana to'ladi yaqin. 50 yil bitta biz. 50 yildan beri birgamiz. Birgamiz 50 yil. Ay, albatta xursandman. Shuncha mana xursandman. Xudo xolasa yana 50 yil umr guzarolik qilasizlar, o'zim kelib tabriklayman. Xudo xolasa, aytganingiz kelsin. Rahmat. Hammalaringga rahmat. Assalomu alaykum.
mana mehmonlar hamda mezbonlar mana bugun biz ham Navruz bayramini tugatish kunida o'tiribmiz. Ham mana kelinoyimiz eng katta onamiz o'rnida ona xizmatini bajarganlar. Mana 50 yildan beri akam bilan yashab kelyaptilar baxtli bo'lib. Yaxshi kunimizga ham, yomon kunimizga ham yarab shunchalik kunga yetganlariga shukr Xudoga ming qilla shukr. Men bularni bugun tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim uzoq umr ko'rsinlar. Shu ballarni orzu havaslarini ko'rsinlar. Mundan ham yaxshi kunlarni ko'rib yursinlar Ilohimgina. Nevaralarini o'qitsinlar, nevara kelinlar olsinlar. Tilagim shuda. Ilohim bizni baxtimizga sog' salomat yursinlar. Hammalaringiz sog' bo'linglar mana. Xudomlarni mana necha yildan beri biz bilar. Xudom maslas senimlar. Men senim deganman bularni. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Ilohim yuz bahorlarni o'tab, mana shu nevaralarni baxtiga, evaralarni baxtiga hammasiga bosh qosh bo'lib yursinlar baxtimizga. Shuni tilakdoshiman. Rahmat sizlarga. Bugun mana juma kuni yana tug'ilgan kunlari. Biz hozir kirib kelib, yaxshi niyatlarni olsa, kelinlarni tamoman boshqacha ta'rifladilar-da. 3ta o'g'lim bo'lsa, 3ta qizim boshalarini orqasidan kelgan. Ular menga kelin emas, qiz deb alohida ta'rifladilar. Qaynona rolini qanday bajaradilar? Umuman hayotda qanday qaynona deb o'ylaysiz qaynoningizni? Ularga shu o'rinda yaxshi tilaklaringiz. Avvalambor assalomu alaykum. Xush kelibsizlar Navruz bayramlaring bilan. Mehmonlar sizlarni ham Navruz bayramlaring bilan. Buvimlar endi yaxshi qaynona bo'lganlar. Qaynona emas, ona. Men 13 yildan beri shu hovliga kelganman. Hali yomonlik ko'rganim yo'q. Xudoga shukr 4 farzandimiz bor. Katta bo'lishyapti. Mana ballarimizni baxtiga sog' bo'lsinlar. Jonim og'riganda shifokor onam, dilim og'riganda sirdoshim onam, omadim kelganda quvonchim onam, og'ir kunimda suyanchim onam. Sog' bo'lsinlar, sog' bo'ling va tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Dadamlar bilan birga yuzga kiring. Hamma nevaralaringizni orzu havasiga sog' salomat bo'ling. Umringiz uzun bo'lsin. Mundan ham yana yaxshi kunlarni atayman sizga. Shu hissada Rossiyadagi 2ta akamlar, Qobil akam, Nizom akam, bichalarim nomidan tabriklayman. Sojda bicham, Sirayo avsillarim, Bigzod, ular nomidan sizni tabriklayman. Sog' bo'ling, mana shu gulday ochilib yuring. Rahmat sizlarga. Sokin kunda bezovta qilib, eng so'nggilar safida bo'lib, so'zlarimni guldasta bilib, deyman tug'ilgan kuningiz bilan. Ilohim yuzga kirsinlar. Joningizni yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Ismingizni bu joningiz orzu bildirib qo'ygan ekanlar. Qiz nevaraga yetdim, orzu niyatlarim amalga oshdi, deb. Yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'raman. Sizlarni yaxshi ko'rasiz. Ko'proq erkalashlarini, quchoqlashlarini. Sizni boshlacha erkalar qalada. Gul gulidan sizga guldasta, chin yurak sizlarim sizga payvasta. Bir asr yashangu, yana ningchorak, tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Buvijon, Man shumora bu munosabat Zodiruzaton tabrik va tahniyat gufta sihat salomati mehoxon. Zodiruzaton muborak bo'lsin. Ey bebey man, ey mehribonam, nomi xush etu, virdi zabonam, mehri tu doim, dadiz mi jonam, zodruzat muborak, zodruzat muborak. Nasib etsin jannatlar, yo'q kelsin kulfatlar. Mening shirin tilagim tug'ilgan kuningiz muborak. Bu joningizni yaxshi ko'rasizmi? Ha, yaxshi ko'rasiz. Ikkalasizlarni yaxshi ko'raman. Qani borib bitta quchoqlab o'pib qo'yingchi. Vazifa qildingiz.
Hammalari aziz mehmonlar, xudo andalar. Mana bitta mana singlim juma kuni bugun tug'ilgan kuni. Hammalaringa rahmat, kelganlaring uchun mehmonlar, mezmonlar, kelinlari, o'g'illari hammalaringa rahmat. Bularni tanijonlari sog' bo'lsin, pochchamlar bilan qo'sha qarasinlar. Ilohim shu balalarini, o'g'il kelinlarini, nevaralarini huzur halovatlarini ko'rib, qarilik gashtini surib yursinlar. Uzoq safarga ketgan kelolmay qolgan kelinlari, o'g'illari Qobiljon, Nizomjon, Sojida, keyin Suroyo xonlar ham tabriklashyapti mana. Uydagi hamxona o'g'il kelin, o'g'illarni sardori Toyirjon, kelinlarni poshosi Zilola, bular hamxona kelin, choli kampirlarga, balalarga qarab, shularni ham ko'chay ham uylarni uyga yugurib kelib xizmat qilganlari uchun bularga ham rahmat deyman. Mana qishlog'imizning telestudiya xodimlariga ham kattadan katta rahmat. Vaqtlarini ayamay kelib, mana hammamizni mana shunday aziz to'kin sochin dasturxonlarda o'tirganlarimizni olib, vaqtlarini ayamay kelganlari uchun bu telestudiya xodimlariga ham, o'g'illarimga, bu kelinga, qizimga, mahalla kelin, hammamizga, hammalariga rahmatlar deyman. Sog' bo'linglar hammalaring, barakallar, rahmat. Mana bitta qayin singil Xosiyatxon ham qizi ham nevaralari, kelinlari, mana bitta qudajonlari hammalaringa mana qizim, uzoqda bo'lgan kelinim ham tabriklab, shu kecha tabriklarini yo'llaganlar. Hay, xush kelibsizlar aziz mehmonlar hammalaring uchun. Avvalambor mana shu kechagi yig'ilgan aziz mehmonlar mana shu kechani sababchisi mana xolamni tavallud kunlari o'tiribmiz. Man mana shu berilgan fursatdan foydalanib o'z nomimdan aytib o'tirgan mehmonlar nomidan barcha oila a'zolari nomidan sog'-salomatlik, uzoq umr tilayman. Mana shu bahoriy bayramlar hammaga yaxshi kiyam bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin, tansaqlik bo'lsin. Rossiyada yurgan hamma jiyalar nomidan, barcha aka-ukalar nomidan, qo'ni-qo'shnilar nomidan, Xudodan nomidan tabrigimizni qabul qilinglar degan umiddaman. Rahmat, xush kelibsizlar. Salomat bo'linglar sizlarga ham. Rahmat, mana shu tashrif buyurgan mana shu xonadonimizga kelganlaring uchun o'zimizni minnatdorligimizni bildiramiz. Sizlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Nimaki kimning yaxshi niyatlari bo'lsa, niyatlari amal qilsin. Tilab qolamiz hammalaringni Navro'z bayramlari bilan yana bir bor tabriklayman. Salomat bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum ushbu mehmonlar, ushbu tavallud ayyomiga tashrif buyurgan mehmonlar. Mana bugun xolamlarni tavallud ayyomlari bilan chin yurakdan oila a'zolarimiz, kelinlarim, o'g'illarim, sizdagi nevaralarim nomidan, oilamiz nomidan tabriklayman. Uzoq umr tanijonlar sog' bo'lsin, nevaralariga boshi bo'lib, kelinlariga yaxshi kelin kuyovlar qilsinlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Sizlarga ham rahmat. Tashrif buyurganlaring uchun hammalaringni mana Navro'z bayramlari bilan tabriklayman. Nizomjon, seni ham tug'ilgan kunlaring bilan tabriklayman. Allohga behisob shukr, shuncha aql, xush, zakovatlaring bilan shu kunlarga meni erishtirdilaring. Rahmat bacham. Sog' bo'linglar, baxtimga joying ham. Tabriklaymiz. Uni jonimiz bilan dedi, jonimiz bilan qayerga borsak ham faxrlanamiz deyishdi. Telefonda gaplashib keldim. Rahmat. Uni jonimiz, ota jonimiz, oilamizni oyu quyoshi. Hamisha yo'limizni yoritib turishadi, duo qilishadi, biz ishlab yuramiz. Rahmat. Sog'-salomat bo'lishsin, yaxshi ko'rishimizni, sog'inchli mehrimizni yetkazing deb mani jo'natishgan. Rahmat. Egalaring uchun ham rahmat. Behisob shukr sizlarga ham. Lekin men shularni biron marta qo'yib urishib urganlarini urib so'kkanimni bilmayman. So'kolmayman. Chunki siz o'zingiz yaxshi tarbiya bergandasiz. Alhamdulillah. Aytdim-ku, hammasiga dadasi sababchilar. O'g'il bola uchun ko'proq ota shug'ullanadi. Qiz bola uchun ona shug'ullanadi. Hammasiga nima yutuqqa erishgan bo'lsam, shuni tufayli erishganman. Albatta,
noto'g'ri tanlamaman umr yo'ldoshimni to'g'ri tanlabman. Yaxshi tanlamman. Noto'g'ri tanlamman. Tomoshabinlar, ko'rsatuvimiz orqali Jumagul ayani tavallud ayyomlari bilan oila a'zolari, farzandlari, kelinlari, shirin shakar nabiralari nomidan samimiy tabrikladik. Ularga yana bir karra mehr ko'rsatuv ijodiy jamoasi nomidan eng ezgu va sof tilaklarni izhor etamiz. Ayaxon farzandlaringiz, shirin shakar nabiralaringiz iqboliga doimo omon bo'lib, hayotning quvonch shodliklariga sherik bo'ling. Siz mana shu quyosh misol, zaminga nur taratguvchi oilangizning asosiy quyoshisiz. Ana shunday ekan, go'zal yuzingizni tabassum, pokiza qalbingizni shodlik hech qachon tark etmasin. Derlar, yomg'ir bilan yer ko'karadi. Ona duosidan el ko'karadi. Bizning dardimizni kim ko'taradi? Tanhosiz onalar malham biz uchun. Bugun kular quyosh faqat siz uchun. Poyingizga gullar to'shalsin bugun. Samoviy orzular o'shalsin bugun. Xonanda kuylasin yonib siz uchun. Olam go'zal ayol borligi uchun, unga bahor va baxt yorligi uchun.